Трехкратный чемпион из Кишлака Dakan Tuq. Yaqinda janging face to face bo'ladi. Yana mana shu xo'roz bilan bu kishi. O'zi menga emas, mana shu xo'rozga uylangan. E'tibor berma, gapiraver tovuqni. Yo meni tanlang, yo xo'rozingizni deng. O'chir tovushingni. Xafa bo'lma. Meni kechir. Boya qattiq gapiryapman, jahlim chiqib ketib. O'zingdan ham tiling yomon-da, bir gapdan qolmaysan, nan qilib. Tas tas yut dedimmi, yutib tasha bo'ldi. Yoqimli ishtaha, oqani yaqinda весогонка. Dadil dadilji. Uyimni olaverам tuxum go'shtlardan. Dadam, men ham go'sht yeyman. Mana ularga tuxum go'sht olib berinma, sizlarga emas. O'tgan safar shilaq qilib turib xato qilibsiz-a. Endi bu jangda french qilaman, hozir tirnoqlarim ham chiroyli ko'rinadi. Tushundingmi? Bundan buyog'i mediaga ishlamasak bo'lmaydi buni. Mediasi ham kuchayib ketyapti. Ham gonoraring ham ko'tariladi. Ash harom o'lgur tovuqni mendan ko'p kosmetikasi bor. Jonivorim yeyishni e'tiborim berma. Bugun seni pixingni kestirib kelaman o'zim. Ash xo'rozingiz pixini kestirguncha bolangiz o'nga kiryapti. Olib borib o'g'lingizni pixini kestiring. Quruq xo'roz o'shtirib yuravermasdan bolangizni ham o'ylang. Rostdan ham lekin. Bolam o'ylamabman-ku. Variant. Davay, davay, olish. Pixingni, qo'ling tagidan. Soat aylantirib. Quruq jo'shqirmay olishay. Porriq odam sharmanda qilding-ku, yutqizib. Go'sht bilan tuxum so'raysan, non bilan piyoz chalg'ib urisholmading-ku. Mayli dedi, o'zim urishaman, faqat xo'roz urishtirmang, xo'roz deb menga ham oyimga ham e'tibor bermay qo'ydingiz. Xotin! Ha? Muncha baqirasan? Yering bugundan boshlab o'zgardi. Voy o'lay. Mana Gulsinga xotinjonim. Mana o'limizga, mana kichkinangga lalaku. Zamonaviy texnologiyada ishlab chiqarilgan. Xomashyosi ham chet eldan keladi. Namlikni o'tkazmaydi, allergiya ham chaqirmaydi. Eng zo'ri, guldi ham zo'ri senga. Voy dadasi, qo'lingizni tez yuving, ovqatsiz aman. Ha, xotinjon. Ozroq qattiqroq pishibdi-da bu. Urushgan xo'rozniki shunaqa bo'lar ekan. Tovug'im, oyoqlaringni aynanin. Sho'rba qilib jeb chaqsizlarmi? Uzatim diydani, yangamisan chiydani.